Mana hozir chiqishimizdan oldin vaqtimiz bor ekan. Mana Fazliddin bizani shu yerda ishlab yurgan ukamiz o'zi gidlik qilib aylantirib yuribdi. Endi hozir mana bu yerda haligi gruppada biri orqada qolib ketadi, biri oldinda ketadi. Intizomli, Mana bu ikkovini intizomsiz deganlar bor. De ularni kutib anaqa qilyapmiz. Hozir vaqtimiz tig'iz mana. Sanjar aka bu yerda rahbar anaqadan mana bu yerda rasmga tushmoqchi edik, endi videoga olishga majbur bo'lyapmiz. Esligida qolsin deb. Nimalar qilishganligi. Maza qilishyapti. Yo, vaqtimiz bor. Xudoga shukur, hammasi joyida. Mana endi havo ham hozircha yomon emas. A u bizani O'zbekistonning nimasi ekan? Pavilyoni. Mana endi rasmga tushamiz. Так, man video reportajni to'xtataman. Lekin Fazliddinga beraman. Fazliddin bizani olib qo'yadi.